Tushda agentlik, vakolatxona, elchixona ko'rishning ta'birlari. Tushda biror bir agentlikda bilet olmoqchi yoki olish uchun borish, qilmoqchi bo'lgan biror ish to'g'risida ba'zi takliflar tushishiga, ulardan ijobiy javoblar olishiga ishoradir. Tush ta'biri bashorat emas. Barcha narsani bilguvchi yagona zot Allohdir. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling va kunlik video lavhalarimizni o'tkazib yubormang.